Semizlikdan nafratlanaman, yoxud britaniyalik ayol 4 yil tuxumdonda 25 kilogramli o'simta bilan yashabdi. Angliyaning Swansi shahrida istiqomat qiluvchi Killy Favel ismli ayol 2014 yili favqulodda semirib keta boshlagan. Nima qilishni bilmay, sport bilan shug'ullana boshladi. Sog'lom turmush tarziga e'tibor qaratdi. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Sof savdo internet magazini ko'plab taklif va istaklarga binoan endi Yekaterinburgda. Bizning mahsulotlarimizni Yekaterinburg ichida 1 soatda qabul qilib oling. Qaytgancha biz tez kunda Koreya hamda Turkiyada o'z ish faoliyatlarimizni boshlaymiz. Lekin qorni katta rishda davom etaverdi. Shunda uydagilar qo'yarda qo'ymay vrachga olib borishdi. Vrach uni tekshirib ko'rdi-yu, homilador ekanini aytdi. Bunga ishonsa bo'lardi, negaki qorni oy sayin sezilarli darajada kattarib borardi. Ko'ngli negadir g'ash tortib bir emas, 3 marta homiladorlikka test topshirdi. Uchala test ham qoniqarsiz natijani ko'rsatdi. Bu ham yetmagandek, kunlarning birida hushdan ketib yerga yuz tuban yiqildi. Ana shundan keyin o'ziga bordi. O'zi esa tuxumdonda ulkan o'simta borligini ko'rsatib berdi. O'simtaning vazni 26 kilogramga teng bo'lib chiqdi. Vrachlar darhol jarrohlik amaliyotini boshlashdi. Bu amaliyot jami 5 soat davom etdi va o'simta olib tashlandi. O'simta yo'q qilingani hamono ayolning vazni sezilarli tarzda kamayib ketdi. Bu o'simtaning olib tashlanishi meni hayotga qaytardi, deydi Killy Favel. Zinapoyalardan yuqoriga ko'tarilishda qiynalardim. Sal tez yursam, qorin qismimda og'riq turar, nafasim siqa boshlardi. Xayriyat, hammasidan xalos bo'ldim. Bilasizlarmi, semizlikni ko'rishga ko'zim yo'q. Semizlikdan nafratlanaman. Butun Rossiya va O'zbekistondagi eng ishonchli sayt sofsavdo.ru sizga o'z xizmatlarini tavsiya qiladi. 2-4 oy ichida erkaklik ramzi, soqol hamda erkaklar va ayollarda soch chiqarish, 1 oyda kejalarni yo'qotib 8 kg'dan 15 kg'gacha semirish, 1-2 oyda 7 kg'dan 12 kg'gacha ozish, 1 oyda qorinlarni yo'qotib press chiqarish. Ekranda ko'rib turganlaringiz mahsulotlarimizdan foyda ko'rgan o'zbeklar, e'tibor bering, agar mahsulotdan aytilgan vaqtda foyda ko'rmasangiz, pullaringiz 100% qaytarib beriladi. Mahsulotlar Moskva, Sankt-Peterburg va Toshkentda 1 soatda olib kelib beriladi. Telefon qiling yoki Telegramda yozing.